Manilim, illatim, oyginidagi go'zallar xoq degan libosi bor millatim. Qo'lini ko'ksiga doim bosgan do'stbekim. Manilim, g'ururim, jonim fido bo'lsin agar u meni kamida xardam. Salomatligi bor, oqibatda og'ritagidagi damodam. Xotirjam o'zbekim, mani millatim, donishman devonxonam. Bu yerlarni kezdim bo'lib xaryona qilib xarobotdilar. Ibn Sino bobolarim, Hazrati Naqshband, darajati ulug'lar, balogardonlar, hov, teradi qo'yin sirlarini bilishni istar hamon bu odam zot. Hozirgi kunda ham noayon va davom, endi aniqlanayotgan bashoratni bilar edi kim? Ulug'bek bobom. Manilim, illatim, oyginidagi go'zal axloq degan libosi bor millatim. Qo'lini ko'ksiga doim bosgan do'stbekim. Manilim, g'ururim, jonim fido bo'lsin agar u meni kamida xardam. Salomatligi bor, oqibatda og'ritagidagi damodam. Xotirjam o'zbekim, mani millatim, donishman devonxonam. Bu yerlarni kezdim bo'lib xaryona qilib xarobotdilar. Ibn Sino bobolarim, Hazrati Naqshband, darajati ulug'lar, balogardonlar, hov, teradi qo'yin sirlarini bilishni istar hamon bu odam zot. Hozirgi kunda ham noayon va davom, endi aniqlanayotgan bashoratni bilar edi kim? Ulug'bek bobom. Some
kecha yu kunuz ota onamning bergan tarbiyasini haqida hali aytib bo'lmas ekan hanuz nechun ular bunday mehribon borliklari bir urug' inom farzandining aybini yashirish va afv etishda bardavom chunki ular ham vaqtida shunday tarbiya ko'rgan badar buzuqlarimga ota bobolarimdan yaxshilik go'zal muomala halim bo'lish va qolaversa kechirimli bo'lish degan omillar meros bo'lib qolgan har bir o'zbekning olgan tarbiyasi shu avlodi timuriy nasl-nasab mana bu man fidokor atadim umuman olganda borimni hattoki har doim gadoyim bo'lsa ham roziman umr bo'l